Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Bugun bizga yangi запчасть larimiz yetib keldi. Ko'rishinglar mumkin. TES 135 traktorlarimiz uchun передок lar, корзина lari ham bor. Rodex ekskavatorlarimiz uchun yaxshi, toza Liner Kit firmasinikidan gilza porshlarimiz. Yunni motorlar yangi выпуска. 490 YN 38 original gilza porshlarimiz va 4102 suv pompalarimiz yetib kelgan. Движок larimiz uchun. Сборный komplekt головка larimiz ham yetib kelgan движок lar uchun. Yunni motorlarimiz uchun кольца larimiz yetib kelgan, qo'shinglar mumkin. 4105 gilza porshlarimiz. LR 4M 300 gilza porshlarimiz ham yetib kelgan. Yana yetib kelgan запчасть larimiz bor. Hozir ko'rsatamiz ularni ham. Ko'rishinglar mumkin. Yuto motorlarimiz uchun vallarimiz, головка si yetib kelibdi pastida. 6V5 val yetib kelibdi va 4105 motorlarimiz uchun val ham yetib kelgan. Сборный головка si ham yetib kelgan. Bu yoqda esa 1JG 00 gilza porshlarimiz bor. Bularning vallari bor. Va har xil vallarimiz ham bor.